Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizlar Surxondaryo viloyati Denov tumanidan efir qilyapmiz. Efir qilishimizning sababi Fatullayev va Salomat opa menga murojaat qildilar. Men intervyu beraman dedilar. Intervyu berishingizdan maqsad nima desam, Salomat opa aytdilarki, hozirda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama bo'layotgan Surxondaryo viloyati Denov tumani Oqton mahallasiga yashagan Hasan Xushmatovning o'limiga ichki ishlar xodimlari sababchimi? Sababli bir intervyu bermoqchi Salomat opa. O'zlari meni chiqishimni yoritib bering deb so'rayaptilar. Shu sababli hozir biz Salomat opadan intervyu olamiz. Salomat opa, Hasan Xushmatov haqida siz nimalarni bilasiz opa? Assalomu alaykum. Men Hasan Xushmatov haqida, shu Hasan Xushmatovni oilasi bilan biz ozroq qudachiligimiz bor. Qudandamiz, bir qishloqda, bir mahallada yashaymiz, bir-birimizni juda yaxshi bilamiz. Hasan Xushmatov Toshkent shahrida bir necha yillar oldin Toshkent shahrida yashagan ketgan, oilasi bor edi. Oilasi bilan yashaganda kelishmovchiliklar sababli o'zini xotinini pichoqlab qo'yib, 15 yil muddatga qamalib, 7 yil, 8 yil o'tirib chiqib kelgan. Undan keyin yana uylanib, shu ota-onasida uyda yashaydi. Ota-onasining uyida yashaganda eshitishim bo'yicha doimo janjal to'polonlar bo'lib kelgan oilada. Kelishmovchiliklar, urush, janjal bo'lgan. Shu mahalladagilar ham bilib, bir necha marta borib, mahalladagilar tinchitishga harakat qilgan. O'sha kuni 2021-yil 10-iyul kuni shu otasi Xushmatov Barot aka telefon qilib ichki ishlarga, men o'g'lim shunday janjal ko'taryapti, kelib tinchitmasalaring bo'lmaydi degan. Tinchitmasalaring bo'lmaydi degandan keyin shu uchastka noziri bizni uyimizga kelib, meni jiyanim Farmonov Temurxonni birga olib borgan. Mashinani ichida yana bir posbon Sherali Husniddin ham bo'lgan. Uchovi borib, shunday janjal bo'ladigan xonadonga borganda u janjal qilayotgan bo'lgan. Otasi olib ketinglar deb turgan. Otasi olib ketinglar deb turgandan keyin u Xushmatov erga Hasan bo'ldi, men janjal qilmayman, to'xtatdim janjalni degandan keyin ular uchastka noziri, ikkita posbon yana mashinaga o'tirib qaytgan. 1 kilometrlar yurgandan keyin yana telefon qilib, Xushmatov Barot, qaytinglar, bu yana janjal qilib boshlayapti, meni o'ldiraman deyapti deb telefon qilgan. Telefon qilgandan keyin ular yana qaytgan. Ichgan holatda bo'lgan erga Hasan. Ichgan bo'lgan. Ular mashinaga uni o'tirgizguncha ham o'zini yoqa-baqa tashib, ularga tashlangan, urush qilgan, janjal qilgan, shunday qilib mashinaga o'tirgizib, bitta posbon oldinga, ikkinchi posbon meni jiyanim Hasanni oldiga o'tirgan orqa o'rindiqda, uchastka noziri rulda bo'lgan, olib ketgan, oborib ichki ishlarga topshirgan. Ichki ishlarga topshirganda mast holatda bo'lgan, lekin sog'lom bo'lgan. O'zi o'z oyog'i bilan borgan. Ichki ishlarda 7 soatlar chamasmi, 5 soatlar, endi uni aniq bilmayman, soat 7 lar chamasida shu ichki ishlardan chiqarib yuborilgan. Sog' salomat u videolarda tushib qolgan-ku, chiqib kelayotganda. Ichki ishlar bo'limidan chiqib ketayotganda ham videoga tushgan, sog' salomat o'z oyog'i bilan bizni kolxozga boradigan stoyankaga kelgan. Stoyankaga kelib taksiga o'tirgan, Nexia avtomashinasiga o'tirgan. O'sha Nexia avtomashinasini shoferi ham aytyapti. U sog'lom edi, soppa-sog' hech joyga shikast yetkazmagan edi. Oborib o'zini mahallasini shu boshida bo'lgan ostanovkaga tushirgan. Ostanovkaning yonida do'kon bor. U do'konga kirgan, suv so'ragan, aroq so'ragan. Keyin u arog'i bo'lmagan do'konchi suv bergan. U o'sha yerdan 1,5 kilometr bosib o'zini uyigacha borgan. O'zini uyiga borgan, uni ko'rgan odamlar bor shu yerda. Dalada ishlayotgan odam kelyapsan desa, qayerdandir kelyapman deb shu o'tgan endi. Uni biz bilmaymiz. Qayerdan kelgan, nima savol javob qilgan? Uyiga borgan. Uyiga borgandan keyin qo'ni qo'shnilarni aytishi bo'yicha yana janjal qilgan. Endi sen meni ichki ishlarga topshirding, bunday qilding, unday qilding deb ota-onasi bilan janjal qilgan bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Shunday qilib janjal qilgandan keyin kechasi soat 10 larda shu Barot aka o'zini qizini Sho'rchi tumanidan akangni olib ket deb chaqirgan bo'lishi bo'lgan. U keyin kelgan soat 10 larda akasini Sho'rchi tumaniga olib ketgan. Qayer holda olib ketgan, nima uchun olib ketgan, uni bilmaymiz. Shunda uni aytishi bo'yicha u akasi militsiya xodimlari tomonidan urilgan, shu posbonlar urgan deb tuhmat qilyapti. Uni hech kim bilmaydi, o'z oyog'i bilan chiqib ketgan bo'lsa, uyiga 1 kilometr piyoda borgan bo'lsa, shunday urgan odamni nima uchun o'sha taksida o'tirgan odam ham inson-ku,
shu balnitsalar oldidan o'tardi. Shu yerga tashab o'tishi mumkinmidi? Seni ahvoling yomon ekan, keyin balnitsaga tushirib qolaydi. Yo'q, u borgan. U singlisi ham nima uchun shunday ahvoli yomon ekan? Dino tumanida shunday rivojlangan bir balnitsalar bor, shahrida ham bor. Shularni oldidan o'tib o'zini uyiga olib borgan. Uyiga olib borgan, soat 10 larda olib borib, shunday ham balnitsaga olib bormay o'zini uyida saqlab turgan. Saqlagandan keyin soat sahar 6da 11 iyul kuni o'zi sahar 6da Sho'rchi tumaniga olib boryapti. Shifoxonasiga. Shifoxonasiga olib boryapti. Shifoxonasiga olib borganda u qanday holatda bo'lgan o'sha payt? O'zini bilmagan. O'zini bilmagan, o'zida yo'q, hushida ketgan holda bo'lganda endi shifokorlar nima deydi buni? Koma holatida bo'lgan. Biz shifoxonaga bordik, ko'rdik, soat nechida kelgan? Soat 6da tushib, soat 10da jon bergan shifoxonada. Siz aytmoqchisizki, o'zimning gaplarimdan aniqlik kiritayin. Sho'rchi tuman shifoxonasiga borib, registratsiya daftarini ko'rdingizmi? Ko'rdim. Soat 6ga sahar koma holatda keltirilgan. O'sha yerga qayd etilganini ko'zingiz bilan ko'rdingiz? Ha, men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Sho'rchi tuman shifoxonasida. Sho'rchi tuman shifoxonasida. Dino tuman shifoxonasida. Yo'q, yo'q. Dino tuman shifoxonasidan o'tib ketgan. Shu yerda mumkin sherda Dino tuman shifoxonasiga kirgizganda hayotini saqlab qolish mumkin bo'lardi. U soat 10 bo'lgan. Nech soatdan keyin olib boryapti u? Mumkin hayoti saqlanib qolar, tirik qolardi shu. To'g'rimi? Shu yerda shifokorlar tez yordam bor, shu yerda shifokorlar bor. Hozir siz butun ijtimoiy tarmoq faollariga ochilmagan qirralarni ochib beradingizda. Birinchidan aytyapsizki, ichki ishlar, Dino tuman ichki ishlar binosidan o'z oyog'i bilan chiqib ketgan. O'z oyog'i bilan chiqib ketgan mashinada olib borilmagan. O'sha chiqib ketayotgan payt deyapsiz, ichki ishlar videosiga aks etgan. Aks etgan. Shunday deb. Men videosi bor deya. Bor. Undan keyin ichki ishlar binosidan piyoda avtoshohbeketga boryapti. Shohbeketga boryapti. Avtoshohbeketdan keyin o'sha yerga mashinaga minib, qishloqqa boryapti. Qishloqqa boryapti. To'g'rimi? Ha. Qishloqdan keyin tushib qolib, yana 1.5 km piyoda uyiga boryapti. Piyoda yurib, uyiga boryapti. Bosib o'tib, masofani uyiga kiryapti. Ha. Undan keyin yarim kechasi otasi soat 22:00 ga. Endi 22:00 deb aniq aytdi, shu 10 da kechasi, tunda, kechasi tunda shu singlisini chaqirib, shu yerdagi singlisini chaqirib, akasini, o'g'lini shu singlisi bilan, qizi bilan o'zi qo'shib yuborgan. Mast odam o'zida bo'lmagan, shunday qilib posbonlarga tashlangan, seni o'ldiraman, seni uraman, sen nima uchun meni olib ketyapsan deb tashlangan. Uni orqada o'tirib, oyog'i bilan tepmoqchi bo'lgan. Tepmoqchi bo'lmagan, tepgan. Ana u bola shunday deb aytdi, meni tepdi dedi. Keyin nimaga meni tepasan, jim o'tiring deb, u katta odam-ku. Qishloqchilik, unday qilib yaqalashib urushib keta olmaymiz, qudachiligimiz bor. Bir-birimizni urmagan. U bola aka o'tiring deb qo'lidan bosgan, u bola nima urasan? U urasan deb gapirgan. Bosgan qo'lidan. Unday urib tan jarohat yetkazmagan mashinada. Salomat opa, mana sizga men minbar qilib beryapmiz. Yana nima demoqchisiz mana yurtdoshlarimizga? Yurtdoshlarimga har xil, hali hech narsa aniq bo'lmasdan tuhmatlar, fasodlarga uchib har xil gaplar gapirmasliklaringizni iltimos qilardim. Hali sud bo'ladi, tergov bo'ladi. Kim shu ishlarda qatnashgan bo'lsa jazosini topadi. To'g'rimi? Jazo beriladi. Bu dunyoda bo'lmasa u dunyoda jazo beriladi. Haqiqat doimo qaror topib kelgan. Siz aytmoqchisizki, yurtdoshlarimizga hali oldindan xulosa chiqarmanglar. Xulosa chiqarmang. Tergov surishtiruvlari bor. Albatta. Undan tashqari sud surishtiruvlari bor. Kim haq, kim nohaq o'sha yerda toza suvga yuzaga chiqadi. Chiqadi albatta. Boshqa gapiradigan Meni jiyanim 2-chi kurs talabasi, student, birovni urib, birov bilan janjal qilib, birov bilan yoqalashadigan odamni ichki ishlarga ishga olmasa kerak, bir to'polonchi odamdi, to'g'rimi? Bir otasi o'qituvchi, onasi medsestra, namunali oilalar ro'yxatida turadi ukamni oilasi. Hech bir joyda janjal qilib, to'polon qilgan joyini yo birovni so'kkan joyini eshitmaganmiz. Borib mahallada surishtirishingiz mumkin. Hozir siz aytmoqchisizki, posbon ham meni og'aynim. Xushmatov Hasan ham meni og'aynim. Albatta, ha, shunday. Ikkovi ham sizni og'ayningiz bo'lgan, to'g'rimi? Shunday. Gapiradigan gaplaringiz shulardan iborat. Shunday iborat, ha.
gapirayotgan gaplaringizni hozir hammasi videoga aks ettirildi. Buni hozir biz ijtimoiy tarmoqqa anon qilamiz. Mayli. Yoyamiz keng miqyosda. Faqat yolg'on gapirmagan bo'lib, ertaga o'zingiz yolg'onchi bo'lmasangiz bo'ldi, Salomat opa. Men bo'lgan voqeani gapirdim. Bo'lgan voqea. Yolg'on gapiradigan holim ham yo'q. Shunga bir ishtiyoqim ham yo'q. Nima uchun yolg'on gapiraman? Men sizni ogohlantirdim, opa. Har bitta gapirgan gapingizga o'zingiz javob berasiz. Shunday. Men sizga faqat minbar qilib berdim. Shunday. Shu bilan shu yerga efirimizni yakunlaymiz, hurmatli yurtdoshlar. Barchaga salomatlik tilab qolamiz.